Salom hammaga do'stlar, sizlar bilan Jabor Metro Shop. Mana bugun bitta obunachimiz Saprot olgandi. 50 ta premium case bor ekan, ochib bering shuni aka degan ekan. Qani endi ochib beramiz. Omadga bog'liq avvalambor. Ketdi birinchi o'ntalik. Bismillahirrohmanirrohim ochamiz. Agar tushirsak, obunachimiz ham xursand bo'ladi. Voy, bilan tushmadi. Birinchi o'ntalik, mayli, mayli. Xo'sh, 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 xo'sh. Qani yana bitta bir taktikachalar qilaylikchi bir. Agar tushirsak ancha xursand bo'lib qolardi. Mayli, lekin tushsa yaxshi bo'lardi. Qani ketdik ikkinchi o'ntalik. Voy. Dizeldan kelyapti. Qani. Qani ketdi. Давай, ber, ber. Давай. 5 plyus, 5 plyus. Ay, блядь, epic. Epic, epic. Qani ber, PUBG ber. Qani bir. Qani yana ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Qani. PUBG ber. Obunachimizni ham xursand qilamiz. Ber. 2 plyus. Voy, bermadi. Hali 10 ta bittalik ochamiz. Mana bu birinchisi, keyin 10 talik ochamiz. Ikkinchisi, uchinchisi. PUBG ber. Voy, bilan. Bermaydi-ku bu bolalar, do'stlar. Berish niyati yo'q-ku. Nimaga bu bunday qilyapti? Mana ketdi mana bitta 10 talik. Ber PUBG. O'zingni ham bizni ham qiynama, ber. Ber, berildi. Voy, bilan. Bermadi-ku do'stlar. Qani ber. Ber. Nimaga bermaydi bu? Shunchalik ko't bo'lib ketgan PUBG bolalar. Agar garantdan chiqib bersaydi, ha? Nima deysizlar do'stlar? Garantdan chiqib ber. O'zingni ham qiynama, bizni ham qiynama, PUBG ber. Shu garantdan ber. Voy, ha, mayli. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Jabor Metro Shop. Omadsiz open case.